O'rtoqlar, biz Hoji Akbar Nurmagomedov bilan bugun yana birgamiz. Кстати, я турецкий тоже знаю. Могу перевести на турецкий. Ben biliyorum Türkçe. Gavhar Musayeva, aktrisa, bloger. Sami Hoji Akbar Nurmagomedov, aktyor, operator, montajyor. Men o'zi barakali qizman. Qachon bilasizmi, magazinlarga kirmasam ham, men kirganimdan keyin odam ko'payib ketadi o'sha magazinda. Eng qiziq voqealardan bitta aytib beramiz. Birinchi bo'lib men aytib beraman, Gavhar bilan tanishishimiz qanaqa bo'lgan? Men aytib bermoqchi edim. Gavhar bilan tanishishimiz Munis. U bilan kelgan, bu prosta kelgan bilmayman nimaga. Men bunga aytdim yolg'ondan. Menda bitta kontent bor, o'shanga tushib berasizmi? Faqat yuzingiz ko'rinmaydi. Oyimdan so'rashim kerak. Qo'l ushlash mumkin emas, nimadirlar mumkin emas. Men aytdim, menga ham mumkin emas unaqa narsalar. Rozi bo'ldi. Durdon opam serialga chaqirdilar. Keyin Zista bo'lib ketdi. Ana bunaqa videodan keyin. Qaysi? Ana oynadan qaraganim. Qaysi edi? Hammasi tarqaldi-yu. Oynadan. Uni men prosta stories uchun olgan edim. U lekin vashshe bo'lib ketdi. Давайте birinchi tanishgan kunimizni sanasi срочно. Bilmayman. Mana bilgan. Yana bir marta ko'rishganmiz 9-poliklinikani Sebzordagi yonida. 9-poliklinikani Sebzordagi yonida. O'zbek tilini tanlash uchun birini bos. Mana qaysi xarakterim sizga yoqadi? Hamma narsaga xafa bo'lib qolmaysan. Ikkinchisi faqat kulasan. Bu zo'r. Nimaga zo'r? Energiya beradi. Charchab qolganda ham menga qarasam turgan bo'ladi. Tiklib ber. Unutmas. Sen gapir. Hoji akani qaysi xarakterlar yoqadi? Birinchi o'rinda menimcha ответственность bo'lsa kerak. Ответственность nima bo'lardi o'zbekchada? Mas'uliyat. Ha, mas'uliyat. Boshqa hech narsa yoqmaydi menga. Faqat shumi? Bitta shumi? Hazil. O'sha joyga qo'y. Go'shdan bitta legendarniy kulish eshitamiz. Mana qilasan, kulgayni. Bitta kulishnaqa. Qanaqa? Kulgayni. Unaqa qilmayman men. Kulayotganingda, mana boshingni qo'yib, kameraga qarab. Bizda yo'nalish qanaqa bilasan? Sevgi, muhabbat. Yo'q, sevgi emas. Bizda sevgi yo'q-ku. Nima? Bizda prosta odamlarga emotsiya beramiz. Ana bizani ko'rganda bo'ladi-da, yana ichidan bir nimalar bo'ladi. Ana ekranga qarab bundoq. Bizlar yuzimizdan ko'rib. Nima o'tirishadi? Shunaqa bo'ladi-da. Asallarim o'zim. Lekin qanaqadir manfaat olmaydi, foyda olmaydi, prosta emotsiya olishadi.